kim fitnaga yaqinlashsa salomatlik undan uzoqlashadi kim sabrni iddo qilsa nafsga suyab qo'yilnadi nima degani de bu fitnaga yaqinlashsa salomatlik uzoqlashadi fitna e to'xtanglar bir borib ko'raychi deydigan narsa emas bu rasululloh hadisda aytganlarkim unga bunday bo'yin cho'zsa u unga bo'yin cho'zadi deganlar bu fitnadan maqsad faqat haligi musulmonlar o'rtasidagi fitna emas jang shunaqa narsa emas iymon xatar bo'lgan joyga ham odam bir tavakkal qilaychi deb boshini tiqib ko'rmasligi kerak masalan kofirni qo'liga tushib qolish xatari bor ana shunaqa paytda aytyaptiki bu fitnami iymoninizni u yerda fitnaga qo'ymang kofirni qo'liga tushib bugungi kunda shuning uchun aytamizku qachon uyga kelib bosib ketishini kutib yotish odam kofirlarni ichida bilyapti sezyapti narigi qo'shnini olib ketdi bu qo'shnini olib ketdi bu mana shuda fitnaga yaqinlashib kelyapsiz sizni ham fitnaga soladi kofir olib ketib salomatlikdan uzoqlashasiz shunda ya'ni salomat qolay desangiz ertaroq taraddu ko'ring kofirlarni qo'liga tushib fitnalanmaslik uchun kim o'zi sabrni ido qilsa shunda deyapti a men sabr qilaman balo kelsa ham desa nafsiga suyab qo'yiladi qani sabr qilchi deb qilolmaydi odam sabr a shuing uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana eng sobir zot ketioar e hey, ushlasa ham sabr qilaman deb o'tirmadilar kofirlarni ya'ni ehtimol bir nazar senga boshqa nazar qoldirmaydi deyapti ya'ni muhlat bermaydi endi buni shahvat fitnasiga misol qilyapti ya'ni aytmoqchiki bitta qaray desang masalan haromga deyapti fitnaga o'zingni yaqinlashtirdingku to'g'rimi endi senga u muhlat bermaydi yana bitta qaray deb yana bitta qaray yana bitta qaray keyin ushlay deydi keyin qilay deydi qarabsanki keyin senga muhlat bermaydi deyapti ya'ni qaytishingga bitta nazar ana yani, shundan ketasan gohida demoqchi fitnaga yaqinlashish deganini o'sha shahvoniy narsalarga misol qilyaptilar demak narsalarni o'sha bog'lash uni haligi kuch ishlatib mahkam tutishga eng haqligi til va ko'z ana shuni fitnaga yaqinlashtirma demoqchi tiling bilan ko'zing eng qattiq boylaydigan narsang bo'lsin bitta gapni tildan chiqaradida odam gohida shu bilan keyin o'zini tutolmay qoladida fitnaga kirib ketaveradi kirib ketaveradi gapirib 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 sho'nbo'lib ketadi va ko'z ham xuddi shunday bitta qaraydi qaraveradi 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 shu bilan keyin oxiri undan qutulolmay qoladi sen ogoh bo'l ogoh bo'l havoyi nafsni tark qilishingga azma qaroring bilan aldanib qolishdan ya'ni yo ya men nafsimni olaman men deb o'zingcha aldanma hozir anagi nima e, zamonaviy musulmonlar mana shu narsaga aldanadi masalan ha fikring buzuqda o'zi seni deydi bitta ayolga bunday um, qarab turib ayolni yop insonni shahvatini qo'zg'otadi desa to'g'ri nazar bilan qarasa ham bo'ladiku bu, deydi ana shuni aytyaptida sen hech qachon men havoi nafsimni egallaganman deb mag'rur bo'lma hech kim havoi nafsini olmaydi hamma nafs tortib ketadi ya'ni fitnaga yaqinlashtirma o'zingni qil deyapti men unaqangi emasman deb o'zingcha fitnaga yaqinlashma chunki havo makkor har xil bahonalar bilan olib keladida c qancha qancha jangda safda shijoatlilar borki shunday pistirmadan o'ldirib ketiliadi to'g'rimi ya'ni haona ham xuddi shunday demoqchida o'zingcha iymoningga qancha g'ururlanasan boshqa bir nozik tomoningdan shayton kelib seni aldab qo'yadi u hattoki nazar solishga or qilgan odamlardan unga o'lim keladi va mana sen o'sha hamza bilan vahshiyni shunga misolini esla deyapti hamza qanaqangi shijoatli odam edilar hech qachon o'ylamaganlarki bir chekkada pisinib yotgan bitta qul meni o'ldiradi deb o'ylamaganlar ana shu uchun ham aytmoqchiki havoyi nafs bilan ham seni siyosating ana shunaqa bo'lsin o'zingcha o yo'q men bilaman o'zimni bilaman o'zimni men eplayman dema chunki mana qanday shijoatli jangchi nazariga ilmagan odamidan yaralanib qolganidek sen ham nazaringga ilmagan bir hiyladan makkorlikdan aldanib qolasan deyapti